ularni bo'lib o'tgan faturalarni esga tushdi. O'quvchilarimiz xulosa chiqaradi. Bizlarni ko'p güzel nasihatlarni berdi. Bizga qancha yo'l o'tmoqda, biz yana bor o'shalarga esga tushdi. Shu paytda bizni har xil yo'llardan hech qaysimizni uchmaydi. Taqdirlarga qanday yo'llardan hammaga o'xshatib turganlar. Sizga rahmat. Shunday yo'l ko'rsatgan, undan keyin faoliyatimizni yo'l ko'rsatdingiz. Yana bugun tashrif mana bu qancha yoshlarimiz o'zingizni takliflaringizni, fikrlaringizni, hammalaringizga rahmat. Mana shunday. Xo'sh, endi ustozlar, hozir fotosessiya jarayoni chiqarilish maktabi oldida hamma o'quvchilar fotoda taraf bo'lishamiz. Keyin taklif qo'yiladi, biz uni stullarga ortga qo'yamiz. Mana bu